Motor start. 50 000 UC, 51 000 UC desa ham bo'ladi. Menimcha, bu sochda nima bu? Mani sochim yo'qligiga soch beryaptimi bu? Hech bu sani narxi 3000 dollarmi? 5000 dollar. Hammasi bizni xursand qiladi. 10x 10x lar, qora toshlar olmasam yetolmayman. Gap yo'q. Gap yo'q. Tomosha qilamiz. O'tirgan kishilik ko'ryapsanmi? 50 ga yetgan kunim 50 ta 325 yuzlik gap gap obunachilarga hisob beriladi. Motor start. Hammaga Istanbuldan salomlar va biz bugun open case'imizni boshladik. Avval biz va'da qilgan 10 ta obunachimizga 325 UC ni tarqatamiz. Undan keyin 50 ming UC ga xarajat qilamiz. Jigar ketyapti, sizlarga ham ko'rsatib sanayapti. Bu sanab 7000 ta obunachimizni kommentariyalarni to'plagunga qadar bozorligimizni boshladik biz. Birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish. O, salomlashmabmiz sizlar bilan. Assalomu alaykum. Jigarlar. Qani? 50 ming UC, 51 ming UC desa ham bo'ladi. Bu haftanigina olibmiz, bizga bu yerdan kerak emas. Qani? Mana bu joydan hop ikkita. Tugadi. Hopdan kes tugadi. Keyingi narsa. RP chiqaramiz, jigarlar, RPdan mana bundan taq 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 taq. Chunki bizda har safar qilishimiz kerak bo'lgan 10 ta, bilasizlar, 10 ming 100 ga olgan nimalaringni, RPlaringni ochko to'plash davomida qaytarib beradi. Buni manimcha hamma biladi. Bilmaganlar uchun yana qaytarib eslatma. Так, oldik. Tamom. Buni RP tugaguncha man har doim успеть qilaman, успеть qilamiz. Bu safar ham успеть qilamiz degan umiddamiz. Xo'p, ikkinchi bosqich o'tdik endi. Keyingisi bizda hozir normal, oha, 10 ming RP bor. 10 ming RP ham bu degani bitta open case yana. Bundan oldin bizni qilishimiz kerak bo'lgan ishchalarimiz bor. Biz 100 saviyada ekanmiz. RPda, RPda. Так, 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 mana bunga o'tamiz. Qani? 10 ming RP ga nima qilsa bo'ladi? Mana bitta sonda bor ekan. Bu nima endi? Bu nima degani? Qani? Bu yerda съёмка miz o'chib qolibdi. Ochib bering. Ochib berib turing. Ungacha hozir biz mana yerdan RPlarimizni sarflaymiz. To'xtang, to'xtang. Bizga va'da qilingan. Так, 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 так. Mana buni men doim olaman. Bu muhim emas manimcha. Mana bu kerak. Maksimal olamiz. Bu qancha уже? Ha, kommentariyani именно Edi yozganlar 31 61 ekan. O'shalar ichidan tanlab olamiz. Так, 10 ta olindi. Mana bu sandiq ham doimiy kerak. Bilmadik, qanaqa soch beradi. Omani sochni berib qolsa, ikkitasini qasi bor, zo'r bo'ladi. Hop, buni ham, mana uni olib qo'yaylik, zarari yo'q. Mana bu ham bitta emotsiya. Manimcha, emotsiya u qadar ahamiyatga ega bo'lmasa kerak. Так, yana nima? Bu yerdan olib ketishimiz kerak bo'lgan. Ha, agar men biror narsani bilmasam, xabar qilinglar. Mana uni oling, bu oldi deb aytib o'tinglar, chunki ba'zi narsalar bilmadim. O'tgan safar bitta obunachimiz Shelby mashinani tangaga almashtirsangiz bo'ladi, keyin uni biz xohlasangiz sprey anaqaga, краска ga, keyin xohlasangiz boshqatdan almashtirib yuborib, boshqa narsa ishlasangiz ham bo'ladi deb yozgan ekan. Man uni ushlab o'tirgan ekanman sotmasdan. O'rgatganlar uchun kattakon rahmat. O'qidim, kommentariyani o'qimay deb o'ylamanglar, o'tirib o'qiyman man hammasini. 7000 ta bo'lsa, 7000 tani ham narsa IDda o'qolmaysiz. Asosiy joyiga kelib, SMSda реальный bir so'zlar yozilgan bo'lsa, qisqa qisqa so'zlar, o'shalar hammasini o'qib chiqaman man bo'shaganimda. Xo'p, mana buni olamiz bo'lmasa. Eshita oldim endi. 9300 ta. Ha, mana bilasizlar, doim buni bunday qilib turib, buni ham olamiz, bu ham kerak narsa. Так, spreylar manimcha ahamiyatga ega emas, ega bo'lganda olamiz. Hozircha yetadi. Qolgan nimani olishimiz mumkin? Tanka kerak, kerak emas. Jivarish ham, uy puli ham, уже 100 ming uy pulimiz bor. Bo'lmasa open case'ni boshlaymiz. Open case qanaqa? RPda open case. O, скидка ekan hozir 675, normalda 810 bo'lyapti. 36 ming UC qolibdi, 9 ming RP. 9 ming RP ga birinchi open case'imizni boshlaymiz. RPni tugaguncha sizlar bilan ishlatamiz. Qani, tez tez. Man yomon ko'raman. Tas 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 kutib turishni yomon ko'raman. Yana bitta cho'ta o'tkazib yuborsam, normal narsa bermayapti. Qani, bismillah, o'tkazmasdan. Qani, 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 qani. Hop. Hop. Ajoyib. Что tushmayapti lekin. O, ha, boyagi tanlagan narsam tushdi. Уже sekin bir hali oldinda mana bu joydan olamiz. Switch qilamiz. Yaxshi. Yaxshi. Bizda nima bor? Mana bu ikkita narsa bor. Ha, oldin banlash bo'lardi. Banlash hozir ham bormi? Xuddi hovozi sifrlamalar yonidan sechilsinmi? Yo'q, hozir sechilmagan, kerak emas. Xuddilar boshqatdan xohlasang tanlab olasanmi deyapti. Manimcha hozir hali avvaliy tanlaganlarimni ishlataverishadi. Hali 5000 RP bor. O, kiymanda jigar, nima bu? Man bilasizlar, har safar yangi sezon kelganda eski narsalarni qirib boraman, chunki oldiviy open casechalar yoki oldiviy content makerchilarga yetib olish kerak, boshqa yo'li yo'q. Eskilarni ham qirishli yo'l yo'lakaydi, yetib olamiz. Yetishlikka harakat qiling, hech bo'lmasa yetolmagan taqdirimizda ham qo'limizdan kelgancha bosqichma bosqich oldiga qarab yuryapmiz. U yog'i sizlardan albatta поддержка qilib, jigarlar, hali ham obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'ling endi, jigar. Hozir man sizga UC tarqataman, gap gap. Open case'imizni boshlaymiz. Bu hali kichik bir airport open case deydimi, nima deyman. O, mana, mana, mana. Ha, bitta мифик tushirib oldim oldin. Так. Hop, yana bor hali ham ishlab olaylik qani. Tez tez. O, bormi? Ha. Bormi? Ha, 40 ta. Yana bitta, ha, 3000 bor hali. Ko'chaymi, yana bitta, hadi. Hop, mana bu подарка ni olamiz. Tanlaganlarim o'zi tushyapman sekin sekin. Yana davom ettiramiz. 2500. Kiyimlarimga ham qo'shilyapti lekin, yaxshi. Hop. 300 qoldi, bo'ldi, tugadi manimcha. Yakuniga yetdi desak ham bo'ladi. Qani, bu yerda nima bor? Bo'ldi, tugadi manimcha. Hepsini ol deyapti. Ha, nima berdi menga? Ha, 100 ga borganimda olmagan ekanman. O, ha. O. Bakir Gezgin seta. Tamom, bo'lmasa jigarlarim, men sizlarga va'da qilgan 10 ta 325 UC'ni boshladim. Bismillah, bizni qo'limizda emas. Kim ekan? Mirini Nasrulloh. Buni qanday skrinshot qiladi? Ikkinchi odamni tanlaymiz. Terrorist. Uy. Kubugim, terrorist kubugim. Aka, omad, sizga ham omad, jigar. Ikkinchi odamdan skrinshot qilib olib. Uchinchi odam Shohistan Qirg'izboyeva. Tamom. Uni ham skrinshot qilamiz. To'rtinchi odamimiz o, bandit. Mencha bu. Butun anaqa falan kontrterrorist. Hop, beshinchi odam noto'g'ri qilib ikki marta bordimi? Uzr, uzr, uzr. Endi hali nima Redmi'da botligim bilinib qolyapti. Nurbek Qalbekov. Ajoyib. Tamom, 5 ta odam yutdi. Oltinchisi qani? Bunyodjon, yutib oldingiz. Oltinchi odamsiz siz mana. O'zi mana bu nima deydi? Xolami o'g'li emas, yo bu randomni hamma biladi, YouTube'dagi Google'dan kiriladigan random. Nechta qilganim esimdan chiqib qoldi. 7, 8. Buni ham skrinshot qilamiz. Bularni hozir open casedan keyin albatta solib qo'yamiz. 9, Sardorbek. 10-g'olibimiz ezamiz. 10-g'olibimiz mana Alisher Shodiyorov. Ha, u съёмка ham bo'lyapti-yu, hozir bemalol ko'rishsa bo'ladi. Jigarlar, bo'lmasa vaqt cho'zmaymiz. Sizlar bilan open case'imizni boshladik. Nima bilan open case qilishni boshlaymiz? Mayda-chuyda xarajatlarimiz avvaldek. Так, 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 tuk, tuk, tuk. Мифик kiyim ekan. Мифик kiyimga bo'lmasa sizlar bilan open case'imizni boshladik, jigarlar. Ko'rganlaringda 10 325 UC tashlab berildi. Bundan keyingi chiqariladigan videoga mana shu videoni olsak, kommentariyaga o'z IDlaringni yozib qoldirishni unutmanglar. Biz boshladik sizlar bilan. Bismillah. Qani, nechtalikda tushar ekan? Bittada ochkida olib qo'yildi. Ikkinchisida olib qo'ysam bo'laman, qani? Мифик ni bor. Opa. Bo'lmaydi. Xo'p, bizni obuna bo'lmasdan kuzatadigan ayni orqasidagi obunachilarimiz. Baribir ham kuzatyapsizlar. Kuzatuvchilarimiz desa ham bo'ladi. Oha, ana kiyimlar nimasi tushdi, sochi tushibdi. Qani, berib yubor endi. Ух ты, bal yildizi seti. Bu anaqa emas ekan, мифик emas ekan, а так plyus bor. Hop, qani, biz olmagunimcha qo'yaman, maksimalga borgungacha tush. Endi mana bunaqa qilamiz, boshqacha yo'l tutamiz. Mana bitta подарка ni olamiz. U скидка bo'ldi. Ana bizni obunachilarimiz uchun 15 marta, mana 10 marta emas, 5 marta. Bir, ikki, obunachilar uchun. Давай, PUBG, xursand qil. Uch, молодцы, o'zi uchta, ha, ikkita tushib yubordi. To'rt, yomon kelamiz. To'rt, beshinchisi qani? Bum, очки va bo'pti. Mayli, kommentariy yozib yutib olganlaring, bugun 10 325 yutib olganlar uchun katta bir yana omadini sinab ko'ramiz. Bugungi omadli insonlarimiz uchun besh marta. Bir, ikki, uch, to'rt, oxirgisi bo'la qol endi. Voy, bizni majburlab mani teraga oldirmoqchimisan. Besh. Menimcha, bu sochda nima bu? Mani sochim yo'qligiga soch beryaptimi bu? O'tirgan kichkina ko'rinyapmanmi? O'tirgan kichkina ko'rinyapmanmi? O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman. Ikkiga bo'lib beraman kallangni, ey. Bermasang ham endi o'zingdan ko'r. Xursandchiligimizni beliga tepding. Oh, nimadir tushdi, nimadir tushdi, tog'cha bo'lmadi. Что-то yemayapti, nimagadir tushmayapti. Mana shular olib qo'yamikin, a? Qani? Bu sochi yo'q, sani soching yo'q, menga soch beryapti, yarar emas. Oh, ha, tamam, güzel. Tananana. Tananana. Ciao, ciao, ciao. Hop. Bo'lmadi. Oxirgi bor senga bermasang, man unaqa majburlab bo'lsang olib chiqamiz, san qarab tur. Bermading a, o'zingdan ko'r. Bizda qancha? 608 ta bor. 608 ta kiramiz. Qani, nechta sani narxi? Narxi nechi bu sani narxi? 3000 dollarmi? 5000 dollarmi? Nechi pul topasan san? Ha? Kommentariyada shu savollar: aka, nima ish qilasiz? Necha topasiz? Qani? Necha topasiz? Necha pul расход qilasiz, so'ranglar. Xo'p, bo'lmasa bosdik, olib qo'ya qoldik. Manimcha, qolgan UC senga xayr, jigar, man qiz bolanikini olmadim, man o'g'il bolani setini olimdi. Davom ettiramiz. Bo'lmasa, jigarlarim, sizlar bilan open case'imizni mana tak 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 tak. Mana nima mana? Qani? Buni olib bo'ldimmi? Bo'ldi. Man bunga jinniga o'xshab ishlataveribman, ishlataveribman, ishlataveribman. Azartda buni съёмка qilishdan esdan chiqib qolibdi-da. Hozir olaman, hozir olaman. O'zim bilmay qoldim, qancha usiga ketib qolgandim. Ketib qoldi. Так. Boyagi setlar. Tamam, bu yerda мифик lar, мифик larga hali bor. Так. Mana yerda nima подарка ekan. Royal Pass, tamam. Royal Pass olindi. O, rahmat. Tamam. Faraon manda, Faraon 5-saviya, shuni yo'q, 6-saviya, shuni 7 qilishim kerak. 7 qilish uchun bunga o'tamiz. 10 marta uchiramiz, bu yerdan suramiz. 1. Qani, nimaga bu tak bo'ldimi? Nima bo'ldi? 2. Qani, ko'rmayapman. 3. Oo, shuncha 12. Bo'lmadi. 4. Ana endi taktika qilamiz. Qani, obunachilar aytganini yaxshi ko'ringlar. Bitta bittalik yoki uchta bittalik. 1, 2. Bu yerda tushmagan bir dona narsa qolib ketgan. Ana endi animatsiyani o'tkazib turib bitta bosib ko'ramiz. Oha, oha, qora tosh. Yana bitta. Oha, endi boshqacha, yana taktika, qani? Sizlarda ham aytganlaring yerda qolmasin. O, 4 2, yana bitta, qani, 3 martadan keyin bitta сразу 100 dollar qilamiz hozir. Yon qanotdan. Oo. Beshlikka arzimasa ham endi xursand bo'lib qo'yamiz o'zimiz xursand qilmaslik. Kim bizni xursand qiladi? Oh, oh, mana shunaqa qilib xursand qilgan. Jigar, taktika что-то. Yeyapti. Oha, taktik yedim, ha. Qani, bir, ikki, uch. Hop, uchta kichkinadan bitta сразу keyin пропустить bilan bo'lmadi. Mana yana bitta, yana. Oh, yaxshi, bitta 10x, bitta 10x, zum, bitta 10x, bitta 10x bo'lsa, chunki ochkolarimiz balliga yetib нормальный bo'lar edi. U qanaqa, nima bo'lmayapti 10x? Чё-то to'xtab qoldi, bizni anaqa qilyapti bu. Hamma Anuhradan tushiryapman ekan, Firavndan tushiramiz, Firavnda o'zidan tushiramiz. Qani, так, boya kirib chiqib yuborganimda ahvolib qolgan ekanda. O, mana ushladim. U ha, 12. Давай, давай, давай. Biz bugun yettinchi, ikkita 12, gap yo'q. Ana shunaqa xursand qilib, jigar, ikkita 12lar oldik. Bugun biz yettinchi level qilishimiz kerak, albatta. Qilmasak ham bo'lmaydi. 16 ming qoldi. Давай, shaq, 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 shaq. Takka mashka qilmasdan o'tirib ko'raylikchi, bo'larkan u. Nima bu, 22 bo'lib ketdim, tushunmadim. 250 ta qo'shib oladimi? 12 bo'libdi. Yana bitta, yana bitta shunaqalarni. Yana shu yomon tushib qo'yyaptimi, a? O'zi ham bilmayman, necha yuz ming shu Xkasam kelgandan beri 200 000, 100 000, 400 000, 500 000 yetib yubordim shekilli shu Xkasam boshlagandan beri. 10x beryapti. Ha? 10x beryapti. Ha, 12lar beryapti, нормально, нормально, 12lar. Yeronni xotinni ham nima beradi. O, yana bitta, mana 12 ta bitta aylantirib bor. Mayli, o'zimiz xafa qilmaymiz. Hozir qo'limizda nechta bor? Qani, bitta chiqib, bitta aylanib kelaylikchi, nima bo'lyapti, nima qo'yyapti? To'xtang, 2000 ta bo'lsin, a? Bitta qora tosh olib chiqib ketaylik. O, молодец, yana bitta material, gap yo'q. Yaxshi, bozorlikimiz четкий bo'lyapti, biz xursand qiladigan bozorlik bo'lyapti. Ho'p, qani, 2000 ta bo'ldi. Biz aytgan bitta 10x ko'rsak zo'r bo'larkan. Oho, spreylar, nima qilamiz shuncha sprey? To'rtta bizni o'zi ana mashinasi kerak. Ana endi chiqib bozorligimizni qilsak bo'ladi bemalol. Ketdi bozorlik qilgani. Bular zaten tugatganmiz. Так, bundan hozir nechta bo'lib ketdi? 51ta. Oho, так, bularni maksimal qilamiz, bo'lamiz, ha. Так, endi qo'limizda qancha bor? Mana, misol, gapimiz spodi 1384 marta uchirganman bundan 1950 ta, bundan 421 ta. Нормально, albatta. Bu sizlar uchun hammasi отдельно отдельно съёмка qilingan. Kimda kim ko'rmagan bo'lsa, o'tib eski videolar ko'rsa bo'ladi. Ho'p, qani, yettinchi saviyaga ko'tara olamizmikan sizlar bilan birga? Nima deb o'ylaysizlar? Qani, 17, ha, hali 21 ta kerak ekan bizda. U hali bor ekan ana shuncha hali. U ha, qurtdek bor ekan hali. Qani, inshaalloh shu mana yetib olaman. Давай, har bosganimda tushib tursa qora tosh. To'rtta qora tosh kerak faqat, oson emas ekan. Yetti ko'tarib bor, qarang, bitta 10x olsam bor, cho'p ish bo'lardi hozir yoki 500 likdan bitta. Ana, boshlandi. Bitta kirib chiqib yuboramiz. Mana yoqqa bitta o'tib turib, bunga bitta qaytib turib, bitta bosamiz. Qani, yaxshi, bitta taktika bilan bitta kattadan. Qani, 12. Уже hayajonli onlarga yetib keldik, jigar. Bizni cho'chitma unaqa qilib. Yetish kerak, ana shu narsa yetish kerak, aytib qo'y. Yetmasa agar. Xo'p, yetish kerak. Bitta qora tosh. Yo'q, ikkita, uchta qora tosh kerak hali. Qora tosh. Qayerdasan, qora tosh? Qaravay, kel. 12. Молодцы. Молодцы. Obunachilar to'g'ri yozadi haqiqatda. Taktika ham kerak ekan ora-sirada. Bir kichikni gapiga kir, bir kattani gapiga kir. Shuning uchun quloq sol. Sizlar aytganlaringni qilyapsiz, mana kam bo'lmayapti. Так, manimcha yana 10x. Qancha, 2,5 ming yetalarmikin mana? O'sha 2000 ta oshdan. Oo, nima bu, qizarib ketdimi? 12 yo'qmi shuncha narsada, jigar? Shuncha ochkoda 12 yo'qmi? 600 UC. Bong, bitta portlatmasi yetmaydi hozir. Qani? Ух ты, hayajonli onlar. 21 ta bo'lsa 600 UC. Oxirgi UC'imga yeta olamanmi? Yeta ma. Tavakkal, tavakkal. Boshlaylik. Bismillah. Qani? 10x, 10x lar, qora toshlar olmasam yeta olmayman. Chunki уже oxirgi shansimni ishlatib yubordim. 50 ming UC. 10x. Gap yo'q. Gap yo'q. Yetamiz. Endi ashimada yetamiz. Qani? Так. 18 bo'lsa 21, bu yoqdan 1, u yoqdan 2, 3 ta yetmayapti. Bu yoqdan, ha, 140 ta yetmayapti. Sabrli bo'lamiz, sabrli bo'lamiz. Bu yoqdan 3 ta yetmayapti deganda. Общий 51 ta olibman. 3 ta, qani? 3 dona, atiga 3 dona. Bundan uy 140 dona. Ho, yetmas ekan, qani? Qo'limda 5 dona qolib ketdi. Qani? Так. 21 taga nechta bo'ldi? Mana bunga o'tkazamiz. 670 ta, 30 dona yetmayapti hozir. Halleteceğiz deydi, halleteceğiz. Уже bu yoqda ko'rsatdi shu, сразу ko'rasizlar, tik tik kompyuterdan bu yoqdan сразу shu, o'shaning uchun UC seriyada reklama qilmayapman, mana bu joyda chiqarib qo'yaman. Ko'rganlaringda chaqmoq tezlikda bitta knopka bilan UC счёт imga tushdi. Hali o'rtasini kesganim yo'q, boshqa qilganim yo'q videoni. O'zimga murojaat qilsanglar ham bo'ladi. O'zbekiston любой UC server bilan tenglashtirsanglar ham bo'ladi. Eng arzoni kaminada. Kelaveringlar, ishonchli, garantiya. Endi ozgina kech qolishi mumkin, chunki biz endi boshqa davlatda bo'lganligimiz uchun daqiqalarga va kech qolishimiz mumkin. Hali endi vaqtida javob beradigan bo'ladi. Vaqtida sekundda solinadigan bo'ladi, lekin asosiysi arzon va ishonchli. Xo'p, bo'lmasa biz mana uni oxirigacha yetkazmasdan уже o'zimga kelolmayman, bugun uxlamayman, man hozir yetkazmasam. Majbur bo'ldim yana solishlikka. Qani? Endi hozir mana qarab turing hozir. Berib yubordi. Qarab turing. Qani? Biz buni yetkazmasdan ketishimda yo'q, bu hech yoqqa ketdim buni yetkazmasdan. Xo'p, bitta mana obunachilar aytganini qilaylikchi, nima bo'larkan mana? Odamlar o'sha undan 3 ta. Qani? Qarab turamiz hozir. Kiritamiz. Ketdi endi. Bismillah, bitta bomba, bomba katta katta. Oh, qani 10, 10x. 10x kutganda bergan. Bergan. Hazillashmang, bizga 10x bermasang hozir bu UC ham yetmaydi. Qani? 3 marta, 4 marta shansimiz qoldi. 3-4 marta shansimiz, material a'lo. Lekin menda hozir 271 ta, 271 taga hozir. I 700 ta yetibdi уже. Voy, yetibdi. UC ham ortib qoldi уже. 21 taga 712 ta. Ha! Qani bo'lmasa sizlar bilan birgalikda yaxshi qizga o'tib ketib qolishi jichcha qoldi. Qizga yezib yuboraman. Botli minni palada qizga ko'tarib qo'yaman. Shunda yuksaldi, qani. Hozir ko'taramiz. Hali tomosha qilamiz. O'tirgan kishini ko'ryapmanmi? O'tirgan kishini ko'ryapman mana. Oppa endi. Oppa. Qani? O'zi yomon, yomon anaqa qilibdi odamni bori. Bismillah. Odamni asabiga bo'lma, ana. Azartda boshqa yuzi solib bo'lsang ochib yuboradi, shunaqa qildi. Majburlab bo'lsang olib qo'ydi. Ya'ni 7 level bo'ldik va nihoyat qani? Ha, albatta, jigarlarim. 50 ga yetgan kunim 50 ta 325 UC gap gap obunachilarga hisob beriladi. Shuning uchun sizlardan mana shu chiqadigan mana shu videoni ostiga kommentariyaga o'z IDlaringizni yozib qoldirish, like bosish, kerak bo'lsa o'rtoqlaringizga jo'natib qo'yish, obuna bo'lish, qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Tez kunda yana shunaqangi katta-katta 50 ming, 100 ming, 200 ming UC open case'larda sizlar bilan ko'rishib qolamiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Sizlardan поддержка kutib qolamiz. Sizlar bilan Laziz Istanbul. Hammalaringga Turkiyadan salomlar bo'lsin.